181 hikoya boylikmi oqila xonimmi bir vaqtlar bag'dodda yuz bergan kuchli yong'inda boyning hamma boyligi kuyib kul bo'ldi butun mol dunyosining bir pasda yo'q bo'lganiga chidamagan odam bag'dod ko'chalarida faryodu fig'on chekib yig'ladi u odam ham yig'lardi ham uyiga qarardi bu falokatni ko'rib uning qarshisidan bir oqil odam chiqib debdi ey do'stim bu kap katta odamga yig'lash nimasi uy yongan odam men yig'lamay kim yig'lasin bir zumda hamma molu mulkim kul bo'ldi ketdi bir lahzada faqir va qashshoq bo'ldim dedi ko'pni ko'rgan kechirgan oqil odam ko'p g'am chekma umr yo'ldoshing qanday aqllimi erining dardi erining kayfiyatini erining qadrini biladimi deb so'radi uy yongan kishi bir zum o'ylanib qoldi va ha bu jihatdan baxtiyorman allohga shukur farosatli soliha xonim bor dedi ko'rgan kechirgan kishining xotini afsuski ko'ngildagidek emas bu jihatdan baxtsiz edi u uyi kuygan odamga bunday debdi u holda nega yig'laysan ey nodon bu dunyoda mato uchun ham ko'z yosh to'kadimi men shunday bir xotinga uylanganmanki aqlli kalta er qadr qimmatini bilmaydi sen falokatning nimaligini bilmaysan sen aqli kalta tili uzun jag'i tinmas bir xotinga uylangin o'shanda bilasan falokat nimaligini do'konlaring yonibdi nima bo'pti sen sog' bo'lsang hammasini topasan yoningda ko'ngildagidek xotining senga madadkor bo'lib ma'naviy quvvat berib turgandan keyin tezda o'zingni o'nglab olasan izoh va o'git yuqorida keltirilgan bu hikoyadagi izohda ushbu hadisi sharif bor edi dunyo foydalaniladigan yerdir dunyoning eng foydalaniladigan zaruratlaridan biri esa soliha va ko'ngilga muvofiq keladigan ayoldir ko'ngilga xush kelgan ayolga uylanilgan bo'lsa dunyoning barcha ishlari to'g'ri yo'lga kirdi demakdir ota bobolarimiz ikki ko'ngil bir bo'lguncha somonday sarson bo'lur deganlar demak turmushdagi barokat umr yo'ldoshining qandayligiga ham bog'liqdir